Dusel bilan qanchadan beri hamkorlik qilasiz? Assalomu alaykum. Mani ismim Umid. Dusel bilan 6 yildan beri hamkorlik qilib kelamiz. Dusel kompaniyasi servisidan qoniqasizmi? Dusel kompaniyasini servisidan qoniqamiz. Mollarni o'z vaqtida olib kelib berishadi. Заказ qilganda доставка si бесплатно. Duselning qaysi mahsulotlari bor va qaysi mahsulot bozori chaqqon? Duselda mahsulotlari ko'p. 3,5 mingdan ortiq assortimenti bor. Bularda misol uchun eng bozor chaqqonlari akril led panellari, led lampalari, bular garantiyasi 2 yil. 2 yilgacha kuysa, shunda alishtirib beradi firma. Duselning qaysi mahsulotlarida muammo bor? Duselda muammoligini bilmadimu, tok o'ynashi, замыкание bo'lishi oqibatida kuyadigan bo'lsa lampalari, firma shunda 2 yil davomida agar kuyadigan bo'lsa, alishtirib berishadi. Nasiyaga yoki qarzga savdo qilasizmi? Biza kompaniya bilan shartnomamiz bor, nasiyaga savdo qilamiz. Duselni kimlarga tavsiya bera olasiz? Duselda avvalambor o'zimizga tavsiya qilamiz va qolganlarga, butun xalqimizga tavsiya qilamiz. Ishonchli, hamyonbop, экономичный lampa.